Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Alijon o'zining nimqorong'u xonasida o'tirganini sezib tursa ham, hatto noxush bir hidni dimog'ida tuysa ham, bu dahshatli voqealar o'ngida ro'y berganini tan olgisi kelmasdi. Axir qanday qilib? Ko'z oldiga o'g'lining endigina tili chiqqan paytlari kelardi. Xotini adasi deb murojaat qilsa, G'anijon ham shiringina qilib adasi deb qo'yardi. Bu gapni bir kunda bir necha marta takrorlashib, har gal mazza qilib kulishardi. Birinchi qadam tashlaganlari, xontaxtani ushlab, oyoqlari titrab, asta-sekin o'rnidan turardi. Buningizning joni juda qadrli, derdi xotini. Haqiqatdan ham sal kattaroq bo'lgach, ko'chada u yer bu yerga tegib, barmog'i tilanib ketsa ham, adajon, qo'lim qon, deya bo'kirib yig'lab kelardi. Alijonning yuraklari uzilguday bo'ldi. Endi nima qiladi? Endi qanday yashaydi? G'anijonni o'ldirib qo'yibsiz-ku, ey xudoyim, deya ko'ksiga mushtlab yig'layotgan Hafiza ko'z oldiga dam-badam kelar. G'anish, ko'zingni och, deya dotlayotgan Hafiza endi xotini bilan qizining ko'ziga qanday qaraydi? Jahl ustida degan bahona oqlaydimi qilmishini? Kompyuter emas, bir g'alva sotib olibmiz-da adasi. Parol degani bo'lar ekan-u, o'changa qo'yib qo'ying. Hafiza xunobi chiqayotgan eriga qarab, o'zi yuragingiz yomon. Nima qilasiz sal narsaga asabiylashib? Senga sal narsami bu? Yangi kompyuter qotib yotibdi. Mishkasini ming aylantir baribir. Nimaga? Anavlaring ichini har baloga to'ldirib tashlashgan. Bir pulga qimmat kinolarmi ye? Odam bolasi nimaligini anglay olmaydigan musiqa qo'shiqmi, har xil alfozda tushgan rasmlar, kompyuter emas axlatxona. Voy adasiye, nega o'z bolalaringizni anavlaringiz deysiz? Hammasini o'chiring-da, faqat o'zingizning loyihalaringizni qoldiring. O'zlariga indamay o'chirib tashlasam qiyomat bo'ladi-ku. Alijon asabiylashsa, qon bosimi ko'tarilib ketishini bilsa-da, achchiqdan o'zini to'xtata olmadi. Bolalari birovdan kam bo'lmasin deb nafaqaga chiqsa ham ishidan uzilmadi. Direktor o'zining shogirdi bo'lgani uchun ham loyihalarni uyiga olib kelib chizishga ruxsat berdi. Mukofot u bu qilib kompyuter olishga qarashib yubordi. Bu matohni olib kelgan kuni yo'q, Hafiza bolalariga unga tegmaslikni tayinladi. Ammo bu gap farzandlariga kor qilmadi. O'zlariniki yetmaganday, o'rtoqlari ham referat deb kunda shunda bo'lib qolishdi. O'zi shuningsiz ham ota-bolalar o'rtasidagi tang musibat battar taranglashdi. Bunday holatlar ortidagi tortishuvlarda Hafizaning ham qon bosimi ko'tarilib ketadi. Ularning yoshida ehtimol biz ham shunaqa bo'lgandirmiz. Ota-onamizning dilidan o'tganini har doim ham sezavermaganmiz. Fojiaga aylantirmaslik kerak buni. Hafiza o'zini o'zi siqadigan holatdan olib chiqib ketgisi keladi. Xonada sigareta dudlari suzib yurardi. Alijon eshikdan kirishi bilan asabiylasha boshladi. Chunki ertalab Hafiza adasi kechqurun ovqatga piyoz yo'q deganida, o'g'lingga ayt, ko'rib turibsan-ku, bir marta ko'chaga chiqsam oyoqlarim shishib ketyapti, deb to'ng'illadi. Ota-onasi orasidagi gap-so'zni eshitib turgan G'anijon, mening baxtim yo'q sovuqda shilqillab bozor-mozor qilib yurgani. Taksiga pul bersalaring boshqa gap, dedi. Eshagidan tushovi qimmat 3 kilo piyoz olib 3000 so'mga taksida kelasanmi? Nima, sen Mirza Karimboyning o'g'limisan? Yo otangning ahvolini bilmaysanmi? Afsuski, ota tanlash ixtiyorimda emasdi. Bo'lmasa Mirza Karimboyni tanlagan bo'lardim. Piyozsiz pishiravering, oyi, hech narsa qilmaydi, dedi G'anijon. Mana endi o'zi inqillab piyoz ko'tarib kelsa, G'anijon o'rtoqlari bilan kompyuter qarshisida o'tiribdi. Musiqa baland, o'rtoqlari sal o'ng'aysizlanganday, bir ikkitasi ming'irlab salom berganday bo'ldi. Biroq G'anijon qilt etmadi. O'g'lining otam keldimi, it keldimi qabiladagi muomalasi jonidan o'tib ketdi. Buning ustiga oshxonadagi manzara battar o'lganning ustiga tepgan bo'ldi. Boz ustiga tovada yog', cho'g'um qaynab qorayib ketgan. Oshxona stolidagi yog' yuqi taqsimchalar, tuxum qoldiqlari,
burda non, yuvuqsiz idishlar Alijonning miyasiga qon urdi. O'g'lining maktabga bormaganini bilgach, o'rtoqlarini haydab chiqardi. Ular chiqib ketgandan keyin ham o'zini bosa olmadi. Uyni bir qator tozalab, aylanib hovurini bosib kelish ilinji bilan ko'chaga chiqdi. U ketarkan xayolidan o'tkazardi. Ikkala bolamni ham oldimga olib, bir yaxshilab gaplashib olishim kerak. Axir, qizim maktabni tugatyapti. Ota-onam uyda demay, soatlab telefonda gaplashadi. Yo'q, Alijon qizini yengil tabiat deb o'ylamaydi. O'rtoqlari bo'lsa bordir. O'g'li butunlay mas'uliyatsiz. Alijon kunda ichmasdi. O'sha kuni ichdi. Qorong'u tushgach uyiga keldi. Hanifa ham, G'anijon ham yo'q. Yana xotini bilan bolalari to'g'risida ko'p tortishib o'tirmay kirib yotdi. Qancha yotdi bilmaydi. Baland musiqa ovozidan uyg'onib ketdi. O'g'lining telefoni jiringlayotgan ekan. G'ani deb o'g'lini uyg'otmoqchi bo'ldi. Gup etib aroq hidi keldi. Alijon o'g'lining yoqasidan tortmoqchi bo'ldi. Maykachan yotgan ekan. Ammo o'g'li narigi tomonga ag'darilib, pishillab uxlayverdi. Hozir bunga gapirdim nima, gapirmadim nima? Keyinroq ertalab gaplasharman deb o'yladi. Buning ustiga uyqu tortardi. Yuragi bezovta qilgandan buyon kunda bittadan dori ichib yotadi. Endi ko'zi ilingan ekan, yana musiqa ovozi jarangladi. Qayerdan ham telefon olib bergan ekan? Alijon jahl bilan hezlanib, G'anijonning ustiga bordi. "Hoy, olsang-chi telefoningni. Yo unini o'chir buni", deb baqirdi. Ammo o'g'li uyg'onmadi. Telefonning musiqasi esa xuddi Alijonni mazah qilgandek avjlanardi. Alijon taxmondagi ko'rpa yostiqlarni olib, bolasining ustiga irg'ita boshladi. Avval yostiqlar, ko'rpalar, so'ng ko'rpachalar hammasini ag'darib bo'lgach, joyiga o'tib yotdi. Tongda Hafizaning faryodidan uyg'ondi. "Bolam-a, bolaginam, nafasi qaytib o'lib qolibdi-ku. Sho'rimga sho'rva to'kilibdi. Mengina o'lay g'aflat bosmay. Aroq o'lsin. Hushyor bo'lganida qimirlardi-ku. Harakat qilardi-ku bolam bechora. Uyqusida ketgan jonim bolama." Alijon o'g'lining qotili sifatida qamalgandan buyon u o'zini shu darajaga olib kelgan, qonini qaynatgan voqealarni eslamoqchi, hech yo'q, o'zining oldida o'zini oqlamoqchi bo'lardi. Ammo ko'z oldiga nuqul, jajjigina maykachan G'anijon kelar, guruchdek tishlarini ko'rsatib jilmayadi. "Adasi" deydi. Xotini ikkovi kulishadi. Kulgiga Hanifa qo'shiladi.